hammaga salom sizlar bilan sardor va siz hafta yangiliklarini tomosha qilyapsiz bu galgi dasturimizda yangi grindevald snayder katning yangi treyleri Miss marvel serialining suratga olish ishlari o'rgimchak odam 3 va Doctor Strange 2 filmlarining surprizlari, ded pulning marvel kino olamidagi filmi va marvelning qaysi proyekti qasoskorlar 5 filmi bo'la olishi yana ya bir narsani aytib o'tmoqchiman bilasiz telegramda ham kino yangiliklar kanalim bor ushbu yangiliklar videolarida esa faqat muhim bo'lgan ma'lumot va yangiliklarni chiqaraman agar kinolar haqidagi barcha yangiliklardan xabardor bo'lishni istasangiz albatta telegram kanalimga ham obuna bo'ling shunda barcha yangilik va ma'lumotlardan boxabar bo'lib borasiz kanal sulkasi video ostida bilasiz Johnny depp o'z xotini Amber Heard bilan bo'lgan sudda yutqazganidan so'ng jodu saltanati 3 filmidagi Grindelwald rolidan ketgan edi Warner bros esa ushbu rol uchun rasman Matt Mickelsonni tayinladi siz nima deb o'ylaysiz ushbu aktyor Grindelwald roliga to'g'ri keladimi javobingizni kommentariyada yozib qoldiring netflix vorner brosga godzilla Kongga qarshi filmi uchun 200 million dollar taklif qilgan ya'ni filmni netflix servisida premyera qilish uchun lekin Warner Bros kompaniyasi bunga rozi bo'lmagan va filmni xuddi g'aroyib ayol filmiga o'xshab ham HBO max servisida ham kinoteatrlarda premyera qilishga qaror qilgan ha aytgancha g'aroyib ayol filmining premyerasi qachon bo'lishini va o'zbek tilida qachon chiqishini bilmoqchi bo'lsangiz o'tgan galgi g'aroyib ayol 1984 filmi haqidagi videoyimni tomosha qiling bilasiz bir necha hafta oldin Zack snyderning adolat ligasi filmining treyleri barcha rasmiy tarmoqlardan olib tashlangan edi ya'ni treylerdagi musiqaning avtorlik huquqi tufayli Warner bros kompaniyasi esa buni hal qildi va Zack snyder yangilangan treylerni internetga joyladi yangilangan treyler oq ok qora bo'lib oldingisi bilan deyarli bir xil faqat bir nechta yangi sahnalar qo'shilgan yangilangan treylerdan ushbu sahnada Batman kimga qarayotganini bilib oldik u supermenga qaragan yana zaksneyder dala bo'risining sifatli rasmini ham ko'rsatdi ha bu ko'rinish oldingi versiyaga qaraganda ancha dahshatli. yana dala bo'risining kostyumiga e'tibor bering ha bu uning terisi emas u buning kostyumi va uning kostyumi o'tkir tig'li metallardan tashkil topgan xabarlarga ko'ra Zack Snyderning adolat ligasi filmida dala bo'risi oldingi versiyasiga qaraganda ancha kuchli bo'lar ekan rasman jeyms ganning suitsidchilar bo'linmasi filmi R, ya'ni 18 plus reytingini oldi demak bizni dahshatli va qonlarga to'la film kutib turibdi ya'ni James ganning stilida yana shu narsa aniq bo'ldiki 6 dekabr kuni braziliyada bo'lib o'tadigan komik konda suitsidchilar bo'linmasi filmining alohida taqdimoti bo'lib o'tadi yangi ma'lumotlarni kutib qolamiz miss marvel serialining suratga olish ishlari allaqachon boshlangan internetga esa suratga olish ishlaridan rasmlar ham tarqab bo'ldi ushbu rasmda bosh qahramon ya'ni Kamala Xonni ko'rishimiz mumkin uning shlemidagi ikkita k harfi uning ism sharifiga belgi shlemining rangi va undagi yulduz kapitan marvelga belgi chunki komikslarda miss marvel kapitan marvelning muxlisi bo'lgan futbolkasida esa qasoskorlarning belgisi bor kiyib olgan kurtkasi esa o'sha biz ko'rgan kapitan marvel filmidagi Carol Danvers kiyib yurgan kurtka demak qachondir karol denvers kamollaxonga o'z kurtkasini sovg'a qilgan ya'ni o'z muxlisiga ushbu rasmda esa kamollaxonni kapitan marvelning kostyumida ko'rishimiz mumkin albatta bu havaskor kostyum Mishmishlarga <much> ko'ra alfred malina o'rgimchak odam 3 filmida yana doktor 8 oyoq roliga qaytadi lekin u Sam Raimi ning o'rgimchak odam 2 filmidagi Otto Octavius rolini o'ynaydimi yoki ushbu personajning yangi versiyasini ijro etadimi aniq emas yana o'rgimchak odam 3 filmida Peter parkerning yaqin do'sti netning roli katta bo'ladi xabarlarga qaraganda film uchun osiyolik katta yoshli aktrisa qidirilmoqda katta ehtimol bilan u netning onasining rolini ijro etadi bu esa netning Hobgoblin personajiga aylanishi uchun katta ta'sir o'tkazishi mumkin doktor Strange 2 filmining suratga olish ishlari rasman boshlandi va hozirda Elizabeth Olsen ham suratga olish ishlarida qatnashmoqda vanda multikoinotni buzishga tayyor endi rasman Matt mordek ya'ni der devil personaji marvelga tegishli oldin ushbu personaj netflixga ijaraga berilgan edi endi esa marvel ushbu personajni yana qaytarib oldi va xohlagan filmida ishlatishi mumkin katta ehtimol bilan ushbu personajni biz Doctor Strange 2 filmida ko'rishimiz mumkin yoki o'rgimchak odam uch filmida asosiy savol esa Charlie Cox ushbu rolga qaytadimi yo'qmi agar qaytmasa muxlislarga yoqmasligi aniq rasman marvel studiyasi Deadpool 3 filmining ishlarini boshladi filmning ssenaristlari ham tayyor ular opa singil malinalar yana xabarlarga ko'ra film oldingi reytingini ya'ni R 18+ reytingini saqlab qoladi <laughs> to'rning to'rtinchi filmining ishlari shiddat bilan ketmoqda va ushbu filmda rasman galaktika qo'riqchilari ham qatnashadi buni qasoskorlar final filmining so'ngidan ham bilib olishimiz mumkin edi yaqinda esa Chris Pratt rasman filmda yulduzlar lordi rolini ijro etishini tasdiqladi avstraliyaga esa vin Diesel ham yetib borgan u filmda nafaqat grutga ovoz beradi va uni ijro etadi ham demak biz filmda grutning kuchli versiyalaridan biri alfa Grootni ham ko'ramiz ishonchli In insayderlarning xabar berishicha esa filmda galaktika qo'riqchilaridan tashqari biz bilgan va bilmagan ko'plab personajlar ham qatnashar ekan va filmning masshtabi qasoskorlar finalnikidan kam bo'lmas ekan ha taykavaytiti biz uchun aql bovar qilmas filmni tayyorlayotganga o'xshaydi ushbu loyihaga misol qilib fuqarolar urushi filmini keltirsak bo'ladi fuqarolar urushi filmi kapitan amerikaning 3 shaxsiy filmi lekin ushbu filmda ko'plab biz taniydigan personajlar qatnashgan edi va ushbu filmni qisman qasoskorlar filmi deb qarasak ham bo'lar edi torning 4 filmi ham xuddi shunga o'xshash bo'ladi faqat katta masshtabli demak torning 4 filmini qisman qasoskorlar 5 filmi deb ham atasak bo'ladi siz filmda galaktika qo'riqchilaridan tashqari qaysi personajlarni ko'rishni xohlar edingiz javobingizni kommentariyada yozib qoldiring video yoqqan bo'lsa layklaringizni ayamang asosiysi kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang yangi videolarda ko'rishguncha